28-sanada tug'ilgan insonlar, aynan sizlar uchun diqqat bilan eshiting. Men oldingi videolarimda ularda ko'pgina jihatlarini, xususiyatlarini aytib o'tdim. Podpiska tugmasini bosing va albatta like ni ham bossangiz olam ustiga olam nur va siz meni yo'qotib qo'ymaysiz. Qarang. 28-sanada tug'ilgan insonlarda plyus tomonlari bu diplomat, har bitta inson bilan yaxshi chiqishib, gaplashib ketaveradi va sezgir insonlar. Intuitsiyasi o'ta kuchli insonlar. Lekin bularda masalan har bitta narsani o'ta shirini va o'ta achchig'i bo'lgani kabi, agarda bu insonlar o'ta shirin bo'lsa yopishib qolishadi. Unda masalan kofe yaxshi ko'rishadi va o'shanga yopishib qolishadi. Kofeman deyiladi. Yoki bir insonni sevadi va undan umuman qalban ajray olmaydi. Va u inson уже ketdi hayotidan, nimalardir bo'ldi va u inson ichidan o'ta darajada ular sezgir va qalban his qiladi-ku, ichidan his qiladi-ku va ular qo'yib yubora olmaydi. Mana shu joyda siz nima qilishingiz kerak? Bu joyga juda ham e'tiborli bo'ling, chunki bu praktika juda ham ko'pchilikka berilgan va juda ham ko'p effekti katta bo'lgan. Shuning uchun siz mana shu holatga tushib qolgan paytingizda, masalan siz kimnidir sevdingiz va u inson siz bilan o'sha ajrashib, o'zini hayotini yaxshi o'ringa qo'yib ketdi, lekin siz ichingizdan ezilasiz, chunki bog'liqlik bu tabiiy kuchda, bu shunaqa bog'liqligingiz bor. Shuning uchun sizga har doim bir varaqni oling, oppoq varaqni va u yerga yozing. Men bu insonni doimo eslab yurishga majbur emasman. Men bu insonni har doim qiynalib, u inson haqida o'ylanib butun energetikamni tarqatishga majbur emasman. Shart emas bir insonga mahkam bog'lanib qolishim. Siz bir necha marotaba ichingiz to'lib ketganda mana shu narsalarni yozing va yondirib yuboring. Endi qarang, 8 soni ham bor. 8 soni nihoyatda kuchli son, adolatparvar inson, balansdagi inson, sudya inson, lekin bu inson ko'pchilikka maslahat beradi, ko'pchilikni ko'pgina narsadan qutqaradi, agarda u qurbon rolida bo'lsa. Shuning uchun bu inson ko'pincha adolatsizlikka, ya'ni qilgan mehnatiga rahmat eshitmasligi uni oxir oqibatda juda ham ichidan xafalikni keltirib chiqaradi. Shu paytda siz o'ta darajada adolatlisiz, haqiqatdan ham shunday insonsiz. Siz hammaga isbotlashingiz shart emas. Shuning uchun men adolatsizlikka uchrashim shart emas deb ko'proq